بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ayollarga tegishlik 100 hadis kitobidan darsimiz davom etyapti. Bugun 49-chi hadis. Mavzuda aytadi: "Al-amalu bir-ruxsati fi mawtiniha wal-akhdhu bil-azimati fi mawtiniha dalilun ala mustawa imani." O'rnida ruxsatni olib amal qilishliging, o'rnida qat'iyatni olib amal qilishliging iymonning darajasiga dalildir. Ya'ni, avvallar ham ko'p aytganimizdek, shariat bizni havoyimizga ko'ra yurish emas. Biz shariatni xohishiga ko'ra yuramiz. Masalan, bir o'rinda shariat mana shuni qilaver desa, ruxsat bersa, bo'ldi, qilaverish kerak. U bizga yomonga o'xshab ko'rinyaptimi? Undan qat'iy nazar. Yo men qilmayman baribir, yoki shariat qilmasang bo'laveradi desa, yo qilaman baribir. Unaqa emas. O'rnida ruxsatga amal qilinadi. O'rinda degan nima qilsa, shariat buyurgan o'rinda. O'rnida qat'iyatga amal qilinadi, debdi. Qat'iyat degani og'ir hukm degani, azimat. Ana shu iymoningni darajasiga dalil, deyapti. Ya'ni odam, demak, o'zini xohishiga qarab emas, shariatni buyurganiga qarab yuryapti degan bo'ladi o'shanda. Masalan, aytamiz, ayollar kamon ko'tarib Quddus fath qilgisi keladi, asli qo'yib bersa ularga. Chunki ayol o'zi doim shu o'lishni istab yashaydi ko'p holatlarda. Ana shuning uchun unga u oson ko'rinadi. Boshqa narsalarga kelganda, mana erga itoat qilish desa, unga qiyin ko'rinadi. Bu iymon aytyaptiki, bu nima darajasiga qarab bo'lmaydi, ya'ni odamni o'zini xohishiga qarab. Shariat qil deganini qiladi, qilma deganini qilmaydi. Iymon darajasi shunda ko'rinadi. Oysha radhiyallohu anhodan keladi hadis, aytadilar: "Nazalnal muzdalifata fastazanatin nabiy sallallohu alayhi vasallam saudatu an tadfa'a qabla hatmatin nas va kanat imro'atan basiyatan fa'azina laha fadafa'at qabla hatmatin nas va aqamna hatta asbahna nahnu thumma dafa'na bidaf'ihi fala nakuna ista'zantu rasulullah sallallahu alayhi wasallam kama ista'zanat saudatu ahabbu ilayya min mafruhin bihi." Oysha onamiz aytadilar, hajda bo'lgan voqea bu. Biz Muzdalifaga tushdik. O'shanda Sauda nabiy sallallohu alayhi wasallamdan izn so'radilar. Odamlar to'stupolondan oldin tushib olishga. U kishi chunki sekin ayol edi. Rasululloh u kishiga izn berdilar. Odamlar to'stupolondan oldin tushib oldi. Va biz esa turdik to tonggacha. Keyin biz Rasululloh tushganlari bilan tushdik biz ham. Endi o'shanda Oysha onamiz aytdilar, o'shanda men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan izn so'raganimda edi, Sauda izn so'ragandek. Menga bu barcha xursand bo'linadigan narsadan-da suyuklik edi. Ya'ni, izoh qilsak, Makkada mana haj qilgan paytda Arafat tog'idan Muzdalifaga tushib kelinadi. O'shanda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan Sauda onamiz, odamlar to's-to'polon tiqilinch bo'lib ketishdan avvaldan men ertaroq o'zim ketaveray deb izn so'raganlar. Qolganlar hamma Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga qarab tushishganda endi. O'sha to's-to'polondan oldin izdihomga qolmay bir o'zlari ertaroq bo'lishni istaganlar. U kishi chunki sekin ayol edi, deyapti. Ya'ni og'ir, yirik ayol bo'lganlar, sekin yurganlar. Shuning uchun hammani ichida qolib ketmasdan sekin ertaroq chiqib ketaverayman deb izn so'ragan bo'lganlar. Keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallam izn berganlar. Odamlar to's-to'polondan oldin. Endi Oysha onamiz bo'lsa o'ylaganlarki, men yoshman, hech bunaqangi qolib ketmayman orqada, yetishib olaman Rasulullohga deb o'ylaganlarda, shuning uchun Rasulullohni yonida qolganlar. Biz Rasululloh tushgani bilan tushdik, deyapti Oysha onamiz. Endi lekin o'shanda baribir qiynalganlar. Ayol kishi qiynaladi-da endi baribir to's-to'polonda erkaklarni ichida. O'shaning uchun keyin pushaymon qovurdilar-da. O'shanda Sauda izn so'ragandek, men ham izn so'ravermagan ekanman Rasulullohdan. O'sha izn so'ragandek, men ham izn so'ragan bo'lganim dedi. Menga bu barcha xursand bo'linadigan narsadan suyuklik edi, deyaptilar. Xursand bo'linadigan narsa deganda maqsad har qanday narsa, ya'ni eng suyuklik narsa o'sha bo'lardi menga, deyaptilar-da. Maqsad odam mana hozir shu mavzuda shuni aytdi-ku, ruxsatga amal qilish kerak. Mana shu narsani sen qilmasang bo'laveradi, deyaptimi? Shariat bo'ldi, qilma qo'yish kerak. Sen shuni qilsang yaxshi, deyaptimi? Yo'q, men buni qilmayman demaslik kerak. Agarchi bir farz narsa bo'lmasa ham, ruxsatga o'rnida qat'iy hukmga o'rnida amal qilish kerak. Ruxsatni olmaganga afsus qilyapti Oysha onamiz. Sauda onamiz ruxsatni olganlik, men ham olmayman, deyapti. Endi hadis mavzusiga taalluqli foydalardan. Birinchisi: جواز خروج الضعفة من النساء والأطفال أو حتى الرجال من مزدلفة ليلة النحر وعدم المبيت بها.
Zayıf ayollar, bolalar, hatto erkekler ham, ya'ni zayıflarida, qurbonlik kechasi Muzdalifadan tushishliklari, joizligi va uyda tunamasliklari. Ya'ni biz Arafada dedik-ku yuqorida, shu Arafadan keyingi holat nazarda tutilyapti-kanda hadisda, ya'ni Arafadan kelib Muzdalifaga keladi o'zi. Muzdalifadan keyin tosh otishga ketilinadi. O'sha yerda hozir Muzdalifadan ham ketishda so'ragan ekanda, demak, shuni hozir aytyapti. Muzdalifadan ketishda zaif ayollar ertaroq ketib borsa bo'laveradi, tunab qolmaydi ya'ni. O'sha yerda yotib qolishligi shart emas ayollarga, bolalarga, hatto zaif erkaklarga deyapti. Yani. Qurbonlik kechasi bo'ladi o'sha. O'sha yerda tunamaslik joiz bo'ladi ularga. Endi bu hajga tegishli ahkom, unchalik ahamiyati yo'q buni. Illaki hajga borgan odamlarga muhim. Ikkinchisi baqo'un nabiy sallallohu alayhi vasallam va baqiyati ahlihi fil muzdalifa dalilun ala anna al mabita biha min sha'airil hajj. Nabiy sallallohu alayhi vasallam va qolgan ahlilari, ahli ayollari o'sha Muzdalifada tunab qolganliklari dalilki, o'sha yerda tunab qolish hajning shiorlaridan. Ya'ni hajda shiori degani katta bir belgisi hajda, hajda rukun amallaridan degan. Lekin endi ruxsat yuqorida aytdik, ayollar, bolalar, zaiflarga mumkin tunamay o'sha yerda ertaroq ketib borishligi. Uchinchisi muroatir rajul li ahvali ahlihi fi safar. Kishi safarda ahlini holatlariga rioya qilish kerak ekan, yani erkak kishi, ya'ni qaysi yaraydi, qaysi yaramaydi. Zaiflarga qarab ish qilish kerak deyapti-da. Chunki Rasululloh savdo namozida zaifligi, og'irligiga, sekinligiga rioya qildilar, ya'ni. To'rtinchisi istizanul mar'ati li zawjiha qabla al-qiyami bima turidu bi xosatan fi safar. Ayol kishi eridan izn so'rarkan, qilmoqchi bo'lgan bir ishida qilishdan oldin, xususan safar masalasida deya. Ya'ni savdo onamiz o'zlari ketib yubormadilar-ku oldiga tushib olib Rasulullohni. Hatto o'sha haj masalasida bo'lsa ham izn so'radilar deb keldi mana. Oysha onamiz ham xuddi shu gapni takrorladilar. Men ham shu izn so'ramabman deb chiqadiki, demak, ayol eridan izn so'rab ish qiladi. Nima ish qilayotgan bo'lsa ham. Xususan safar masalasida deb. Nima ya'ni izn so'rab ketadi. 5-inchisi yajuzu lil mar'ati an ta'khudha bil azimati. Ayol kishi azimatni olish joiz ekan. Azimat deganda aytdik, og'ir hukm degani. Oysha onamiz og'irini oldilar-ku yotib qolish. Rasululloh oldida. Ketmaslik ertaroq. Mana shu qat'iy og'irroq edi bu, ya'ni og'irroq deganda qanday, ya'ni qiyinroqda. Va ayol ham shunday azimatni olar ekan deyapti va Muzdalifada tunab qolishi joiz ekan. Tabiiyatu fil Muzdalifa. Kamma fa'alat Aisha oysha onamiz qilgandek. Endi bu joiz deyapti-da. Aslida qodir bo'lish jihatdan, agar qodir bo'lsa oysha onamiz shunga qodir bo'lardilar, lekin oysha onamiz ham men ham ruxsat olmabman deb yubordilar-ku. Shundan chiqadiki, ozgina o'tirib ketaversa bo'ladi ayollar, shu yaxshiroq ham o'zi, xususan bugungi kundagi mana izdihom to'xtab bo'lganda. Endi bu faqat bu haj masalasida emas, ruxsatni olish, azimatni olish, boshqa masalalarda ham xuddi shunday. Ruxsat bo'lgan o'rinda ruxsatga qat'iyat bo'lganda qat'iyatga amal qilinadi. 6-inchisi al hadafu min taqdimi da'afati fil layli ila minan suhulatu wusulihim ila ar-rumyi qabla zahmatin nas. Zaiflarni kechqurun minoga jo'natib olish, undan maqsad ular tosh otishga yetishligi oson bo'lsin uchun odamlar izdihomdan oldin, ya'ni o'sha Muzdalifa degan joydan hajda ketilinadi, Mino degan joygada tosh otilinadi bor yerda. O'shandan maqsad deyapti, ertaroq ayollarni jo'natib yuborilishdan ular ertaroq odamlar zahma izdihom bo'lish, tiqilinch bo'lishdan oldin borib tosh otib olsin. Bu yerda ham o'tgan darsda aytganmizdek, hatto ibodat masalalarida ham ayollar erkaklar bilan tiqilinchda qolib ketmasligiga haris bo'lingan. فإذا كان التقديم فيه ضرر عليهم عند اگر oldinroq jo'natib yuborishda ularga zarar bo'lsa deyapti. Fal afzalu at-tarayyusu afzali endi keyinga qoldirish bo'ladi. Va ixtiyori vaqtin laysa fihi ham izdihom bo'lmagan vaqt ixtiyor qilish kerak bo'ladi. Ya'ni masalan hamma oldin borib olganda oldin borish kerak ekan deb. Endi oldin borish izdihomda qolib ketadi. Endi bo'ldi keyinroq borish. Hikmatga qarab, maqsadga qarab amal qilinadi demoqchi. Shuni to'xtaymiz 50-inchisi mahramsiz safar qilmaslik haqida. Inshaalloh keyingi darsda shundan davom ettiramiz. Allohu a'lam.